Nozi go'zal nozlansalar oyday to'lib, tovon o'pgan kokillarin qirqda urib, kimlar oshiq bo'lmas axir bitta ko'rib, nozaninlar atlas ko'ylak kiyib yursa. İpekleri tilladan, İpekleri demeyizler tilladan. Garchi qizlar boqsa hamki zamoniga, dil bermasa shu modaning yomoniga, kelin bo'lar bir tillo ostonaga, irodalar atlas ko'ylak kiyib yursa. Bezakleri tilladan. Go'zallarga qo'shib bersa go'zal hayo, turfa liboslardan o'zini tiyib yursa, jilosiga necha yurt bo'lgan mahliyo, maftunalar atlas ko'ylak kiyib yursa. Kulganida gulda yuzi gulga havas, mushki anbar isi kelar olsa nafas, gal yonib turganida kim tanimas, xumoralar atlas ko'ylak kiyib yursa. Malomatlar qilmang dardim aytdim xolos. O'zbek qizi kiyinsinda o'zbekka xos. Momolardan bizga qolgan yaxshi meros, qizlaringiz atlas ko'ylak kiyib yursa. Gözün alır bezakleri tilladan. Shoyi Ipak Mato 19-20 asr o'rtalarida O'rta Osiyoning barcha ipakchilik rivojlangan shaharlarida, Buxoro, Farg'onada to'qilgan. Shoyining arqoq va tanda iplari bir xil ingichka bo'lib, sodda to'qilgan. Har bir arqoq ip o'rtasida tanda iplar tushgan. Yuzasi silliq, o'ng terisi bir xil rangda. Eni 33-35 cm, keyin 50-54 cm bo'lgan. Havo rang, qizil, ko'k, yashil kabilardan keng foydalanilgan. Ko'ylak, belbog' kabilar tikilgan. Şoyi bu atlasmidi, kalmana şoyi bu atlasmidi. O'zbegimning qizlari tarifi shu masmidi, o'zbegimning qizlari tarifi shu masmidi, atlasga mos masmidi.